Siz bilan bitta video olsak bo'ladimi? Хорошо. Qarang, dugonangizga telefon qilib 200 ming qarz so'raysiz. Agar sizni kartachkaga tashlab berishsa, sizga kichkinagina sovg'amiz bor. 200 dollar so'rayman. 200 dollar so'raysiz, agar sizga tashlab berishsa, sizga kichkinagina sovg'achamiz bor. Allo, allo. Qara, kartangda 200 ming chiqarma, kerak bo'lib qoldi. Tashlab olasanmi? Громко, громко. Ha, громко ga. O'rtoq? 200 dollar kerak bo'lib qoldi. Срочно faqat. 300 dollar tashlab beraman. Kechirib bera. Karta tashlayman. O'zingizgami? Ha, o'zimnikiga. 200 ming qarzga bera olasanmi? Ha, tashlab beraman, bo'ldi, bo'ldi. Всё, rahmat. Hozir tashlayveraman kartani. Bo'ldi, ishondik biroz. Реально tashlab beralarmi? Реально tashlab beraman. Sizga Roots напитка miz. Agar ichib ko'rib 0 dan 10 gacha baholab bersangiz, xursand bo'lardim. Вкусно, вообще zo'r ekan. Bahosi 9. 0 dan 10 gacha 10. Rahmat kattakon. Shunaqa sizga o'xshagan o'rtalar ko'paysin. Rahmat. Charchamang. Nimaga? Ya buni ichuvdim-da, bir reklamasini oluvdim. Ha, ichgansiz. 8, 7, вот так вот. 8 7. А так я Yoqdi. Yoqqan, a? Такой освежающий вкусный. Лимон и мята. Ну, прикольно, в принципе. Odamlarga maslahat bergan bo'lardingiz. Да. Rahmat sizga kattakon. Charchamang. Ichinglar, tavsiya beraman. Yaxshi suv. Hammaga tavsiya qilaman. Rahmat kattakon. Xo'p, sog' bo'linglar.